بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان. روحي تربية بأترجم سلسلة صحبت لرمزنا دوام اترمز كتا شهر رمزنا جامع مسجد لردن بردا bu yilgi birinchi suhbatni o'tkazib, bu yilgi suhbatlar uchinchi qismdan iborat ekanligi va bu suhbatlar turkumi xuluqlanish deb atalishi haqida so'zladik. Xuluqlanish deganda Allohning xulqi bilan xuluqlanish va bu borada Rasuli Akram alayhissalotu vassalomdan o'rnak namuna olish va o'sha xuluqlanish u namunalarni samaralaridan iborat ekanligini ham alohida ta'kidlab aytib o'tildi. Ana shu xulqlanish deb atalgan Allohning xulqidan bandalarni ham ozgina bo'lsa-da ba'zi birlarida sifatlarida nasibasi bo'lishini ham aytdik. Allohning ba'zi ism va sifatlari borki, u Allohning o'zining zotiga xos u sifatlar bilan birov sifatlanmaydi va u ismlar bilan birov nomlanmaydi. Lekin ba'zi bir sifatlari bor, uni bandalarga ham Alloh taolo ravo ko'rgan. Ana shu bir e'tibordan aytiladigan demak gaplardan biri Allohning go'zal ismlari Asmaul Husna to'g'risida bo'ldi va bitta hadisi sharifda Asmaul Husnadan 99 tasi kelganligi ta'kidlandi. Shu bilan birga bu Asmaul Husnani chegarasi emasligi, balki Allohning go'zal ismlari ko'pligi, ba'zi bir ulamolar mingtagacha sanaganligini ham aytib o'tdik. Va biz darslarimizda o'sha mashhur hadisda kelgan 99 tadan bandalarning nasibasi bor ismlarni alohida to'xtalib, ba'zi bir sharhlarini qilishimizni aytdik va bugun Rahim deb nomlangan Allohning sifati da bandalarning qanchalik nasibasi borligi to'g'risida gapirishimizni niyatini ham qilib qo'ygan edik. Allohning go'zal ismlarini sanaganda Alloh Rahmondan keyin 3-chi o'rinda Rahim sifati keladi. Rahim so'zi Allohga sifat bo'lganda latif ne'matlarni beruvchi zot deyiladi va u Rahmondan ko'ra xosroq ekanligi. Rahimlik sifati Allohni qiyomat kunida o'ziga iymon keltirgan mu'min bandalariga rahim qilish bilan yuzaga chiqishini aytib o'tildi. Ana endi mana shu rahim, rahmat ma'nosi Alloh subhanahu va taoloni o'zidagi bo'lishi, o'ziga xosligi. Uni bandalarga bergan bo'lagi nihoyatda oz, qisqa bo'lak ekanligini ham tushunishimiz kerak. Kecha ham o'tib o'tdik. Hadisi sharifda aytiladiki, qasamallohu subhanahu va taala ar-rahmata mi'ata juz'in. Fa amsaka indahu 99 juz'an. Wa anzala ila al-ardi juz'an wahidan fa bi hadhihi ar-rahmati yatarahamu al-khalqu hatta tarfa'a al-farasu hafiraha an waladiha makhafata an tusiba. Alloh taolo rahmatni 100 bo'lakka bo'ldi. 99 tasini o'zida ushab qoldi. Bittasini borliqqa tushirdi. Ana shu bitta rahmatdan borliqdagi jonzotlar bir-biriga rahim qilishadi. Hattoki ot bolamni bosib olmay deb tuyog'ini ko'tarib bolasini bosmay turadi. Shunga demak musibat yetkazib qo'ymaydi. Mana dunyodagi barcha jonzoti borki, rahmat sifati unda bor. Bir-biriga hech bo'lmasa bolasiga rahim qiladi. Ana shularni hammasini jamlab kelsa, Allohning rahmati huzurida 99 dan bir bo'lar ekan, 100 dan bir. Ana Allohning rahimlik sifati qancha buyuk-u, mahluqotlarniki qancha kichikligini shundan tushunib olsak ham bo'ladi. Rahmat so'zi bandalarga nisbatan aytiladigan bo'lsa, lug'atda mehr ko'rsatish, yumshoqlik ko'rsatish
birovga achinish ila yaxshilik qilish ishtiyoqida bo'lish ma'nolarini bildiradi. Balanchi pisonchiga rahim qilibdi desa achinibdi. Yaxshilikni ravo ko'ribdi. Shunga bir mehr ko'rsatkisi kelibdi. Og'irini yengil qilib, mushkulini oson qilish uchun yordam bermoqchi bo'libdi degan tushunchalar bo'ladi. Ruhiy tarbiya mashoyixlari rahmat sifatiga bir qancha ta'riflarni berganlar. Shulardan ba'zilarida aytiladiki, rahmat bir kishiga achinish ila mehr ko'rsatishdir. Rahmat insonlarning qalbi poklarida bo'ladigan sifat bo'lib, rahim ko'rsatiladigan kishidagi paydo bo'lgan noqulaylikni ketkazish uchun qiladigan harakatdir, deyishadi. Mana shu, bir bola yig'layapsa, onasi yugurib borib, bolani yig'i holatini to'xtatish, uni kulguga aylantirish uchun chora ko'rishni boshlaydi. Ana bolasiga rahim qilyapti. Birov yiqilib tushdi, undan tura olmayapti, bu yoqdagilar yugurib borib, ehtiyot bo'ling deydi, silaydi, qoqadi, sekin-sekin turing deydi, rahim qilishyapti. Haligi odam achinarli holga tushib qoldi. Bu yoqda uni birodari unga rahim ko'rsatib, achinib, uni noqulay holatini ketkizib, yaxshi holatga keltirish uchun harakatda bo'lishyapti. Ana shu ma'nolarni, demak, rahmat deb ta'riflagan ulamolar. Qur'oni Karimda rohim sifati asosan Alloh subhanahu va taologa nisbatan ishlatilgan. Bismillahir rohmanir rohimdan boshlanadi. Ana rohim shu yerda kelyapti, Allohning sifati. Alhamdulillahi robbil alamin, ar-rohmanir rohim yana Allohning sifati. Undan keyin kelaveradi, va kana Allohu g'afurur rohima. Unga juda ko'p Allohning rahim sifati keladi. Shu bilan birga Qur'oni Karimni o'zida Qur'onni ham Allohning rahmati deyilgan. Qur'oni Karimni o'zida Alloh foydali yomg'irni ham rahmat degan. Demak, Allohning rahmati sifatida qurib qaqshab yotgan bir o'lkaga yomg'ir yog'sa, ana shu ularni qiyinchiligini, qurg'oqchiligini, suvga muhtojligini, hayvonlarni o'layotganligini, o'simliklarni qurayotganligini yo'qotish uchun, ularga bir qayg'uni ustiga quvonch keltirish uchun Allohning rahmati nozil bo'lgan bo'ladi, tushgan bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimning o'zida rahmat sifatini ba'zi bir nabiylariga va solih bandalariga ham bergan. Ularni ro'yxatini boshida olamlarning sarvari, bizning shafoatchimiz Nabiyimiz Muhammad alayhissalotu vassalom turadilar. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rohim. Va tahqiq, sizlarga o'zlaringizdan bo'lgan nabi keldi, rasul keldi. Qiyinchilik, sizlarga yetadigan qiyinchilik uning uchun juda og'ir botadi. U zot sizlarga doim yaxshilikni tashnasidir. Yaxshilik yetishga tashnadirlar. Va mu'minlarga raufur rahimdir. Ana Rasul akram alayhissalotu vassalomni shu oyatda ham rauf ham rahim sifati bilan Alloh subhanahu va taolo sifatlagan. Rasul akram alayhissalotu vassalomning rahmat sifatlari, u kishiga Alloh bergan bu maqom buyuk maqom ekanligini boshqa bir oyatdan bilib olamiz. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Va ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Alloh taolo bu oyat karimada o'zining habib payg'ambari Muhammad Mustafa alayhi salatu vasallamga xitob qilib aytayaptiki, biz seni olamlarga faqatgina rahmat qilib yubordik. Ya'ni Rasul akram alayhissalotu vassalomning risolalari, payg'ambarliklari va Qur'on sohibi bo'lib, oxirgi shariat sohibi bo'lib kelishlari faqatgina rahmat yuzasidan. Faqatgina rahmat, rahmat bo'lganda ham butun olamlarga. Biz bilgan olamlarga, biz bilmagan olamlarga rahmat. O'zot payg'ambar bo'lib kelishlari jamodat olamiga rahmatdir. Nabotat olamiga rahmatdir. Hayvonot olamiga rahmatdir.
ins olamiga, jin olamiga, maloyikalar olamiga va biz bilmagan barcha olamlarga rahmatdir. Rasul akram alayhissalotu vassalomning barcha olamlarga faqatgina rahmat ekanliklarini bilish uchun u zotga tushirilgan Qur'onga, u zot keltirgan ta'limotlarga, shariatga nazar solish kerak. Ana shunda Rasul akramning butun olamlarga faqatgina rahmat ekanliklari yaqqol yuzaga chiqadi. Rasul akram alayhissalotu vassalom jamoadat olamiga rahmatdirlar. Jamoadat olami deganimizda jonsiz narsalar olami. Tog'u toshlar, qumlar, boshqalar. Ana shularga u zot rahmatdirlar. Qana qilib tosh, toqqa, qumga rahmat bo'ladilar? Ta'limotlarini o'qinglar. O'sha tog'u toshni, qumni ham isrof qilmaslik. Ulardan faqat manfaat uchun foydalanish, faqat yaxshilik uchun ishlatish ta'limotlari keladi. Rasululloh akram alayhissalotu vassalom hayvonot olamiga rahmatdirlar. Faqatgina rahmatdirlar. Ana chumolini ham o'ldirma degan hikmat musulmonlardan. Rasul akram alayhissalotu vassalomning madrasasida dars olgan xalqdan kelgan bir hikmatdir. Rasul akram alayhissalotu vassalom har bir jigari bor, jigari xol jonzotda ajr borligini ta'kidlab aytganlar. Suv topolmay chanqab, halloslab qolgan itga suv tutgan insonni jannatga kirishini va'dasini qilganlar. Bir mushukni, daydi mushukni bog'lab qo'yib, unga suv, taom tutmasdan o'limiga sabab bo'lgan ayolni do'zaxga kirishini e'lon qilganlar. Rasul akram alayhissalotu vassalom hatto siz bilan biz mu'min musulmonlarga halol qilgan hayvonlarni so'yib go'shtga aylantirishni ham rahmat orqali yuzaga chiqarishni buyurganlar. Qo'yni so'yiladi, lekin shu so'yishni yaxshilik bilan, rahim, shafqat bilan o'tkazilsin. So'yiladigan pichog'ini yaxshilab chaqlasin. So'yatib qo'yni qiynab qo'ymasin. Pichoq chaqlashni so'yiladigan qo'yning ko'zini oldida o'tkazmasin. Boshqa yoqda chaqlab kelsin. Bir hayvonni boshqasini oldida so'ymasin. So'yilmay turgani azor topmasin. Sigir, echki, qo'y sog'adiganlarga nasihat, tirnog'ini yaxshi ovasin, sog'ayotganda yelinni qattiqroq ushab hayvonga azor bermasin. Bundan ortiq hayvonot olamiga rahmat bo'ladimi? Bundan ortiq hayvonot olamiga shafqat bo'ladimi? Mehr bo'ladimi? Bu to'g'risidagi hadislar nihoyatda ko'p. Rasul akram alayhissalotu vassalom umra safarida edilar. Sahobalardan birlari bir qushni bolasini uyasidan oldi. Shunda qush chirillab atrofga aylanib ucha boshladi. Rasul akram bu qushni kim bolasida fojiaga uchratdi, darhol o'rniga qo'ysin dedilar. Mana bu kabi narsalar, demak, Rasul akram alayhissalotu vassalom olamlarga, jumladan hayvonot olamiga rahmat ekanliklarini ochiq-oydin ko'rsatib turibdilar. Insoniyat olamiga rahmat ekanliklari to'liq to'kis hamma yerda, har qadamda ko'rinib turibdi. Nafaqat musulmon, mu'min ummati Muhammadga, balki odam bolasi bo'lsa-ki, hammasiga rahmatdir. Hammasiga shafqatdir. Hammasiga yaxshilik, hammasidan yomonlikni qaytarish islom ta'limotida. Butun olamlarga rahmat bo'lgan Muhammad alayhisolatu vasallamning ta'limotlarida to'ra to'kis kelgandir. Rasul akram alayhisolatu vasallam insonlarga payg'ambar bo'lganlari kabi jinlarga ham payg'ambardirlar. Ularga ham rahim ko'rsatganlar, shafqat ko'rsatganlar, ularga ham Allohning olamlardagi rahmati bo'lganlar. Ana Rasul akram alayhisolatu vasallamni rahmatlari qanday va mana shu buyuk nabaviy rahmatdan siz bilan biz ummatlari o'rnak olishimiz kerak. Rasul akram alayhisolatu vasallam ko'rsatgan rahmatni biz ham boshqalarga ko'rsatishimiz kerak. Jamoadat olamiga, nabotat olamiga, suv olamiga, quruqlik olamiga, hayvonatga, insonlarga, hammaga. Alloh taolo boshqa bir oyatda
Rasul Akram alayhisalatu vasallamga xitob qilib aytadi: "Fabima rahmatin minallohi lintalahum. Walau kunta faddan ghalizal qalbi lam fazzu min hawlik." Agar Alloh taolo aytadiki, "Batahqiq sen Alloh bergan rahmat tufayli ularga muloyim bo'lding. Agar qo'pol bo'lganingda, qalbi qattiq bo'lganingda atrofingdan tarqalib ketishar edi." Ya'ni sahobalar. Rasul akram alayhisalatu vasallamga Alloh bergan rahmat tufayli o'zot o'zlariga iymon keltirgan ummat bo'lgan har bir shaxsga muloyimlik qildilar. Aynan muloyimlik, rahmatli, rahm ko'rsatish sifatlari haligi sahobalarni Rasul akram alayhisalatu vasallamning atroflarida jamladi va mana shu siz bilan biz bilib, o'qib, o'rganib kelayotgan buyuk hodisalar yuz berdi. Agar Alloh ko'rsatmasin, qo'pollik bo'lganida edi, qalbi qattiqlik bo'lganida edi, bu holatlar bo'lmas edi. Buni Allohning o'zi kalomida aytib turibdi. Demak, rahimli bo'lish, muloyim bo'lish, kishilarga rahim ko'rsatish ana o'sha rahimni egasi, muloyim shaxsni obro'sini orttirib, atrofida odamlarning to'planishi, u zotga ergashishi, o'rnak olishi va boshqa ko'pgina xayr barakotlarni ta'minlar ekan. Rasul akram alayhisalatu vasallam ana shunday zot bo'lganlar. Hadislarda o'qigansiz, eshitganmiz, qancha qo'pol odamlar, dag'al odamlar, baqroqlar, u zotni kelib yoqalardan tortib silkeganlar, urmoqchi bo'lganlar, tishlarini sindirganlar, hammasi u zotni rahmlari huzurida, muloyimliklari huzurida boshini ekkan. Hammasi taslim bo'lgan, hammasi qalbi yumshoqlar, rahmli zotlar safiga qo'shilishgan. Alloh subhanahu va taolo ana shu tarzda o'zini payg'ambarini buyuk sifatlardan biri bo'lmuş rahimlik sifati, rahmat sifati bilan ta'minlab, o'zini dinini quvvatlagan, o'zini dinini keng tarqalishini ta'minlagan. Shuningdek, Qur'oni Karimda Musa alayhissalom bilan solih banda qissasida Xizr alayhissalomga ham Alloh taoloning rahmati berilganligini aytadi. O'sha yerda va min ibadina ataynahu rahmatan va min ladunna ilman. Musa alayhissalom borib bir bandani izladi. U banda bizni bandalarimizdan edi. Unga biz rahmatni va o'z huzurimizdan ilmni bergan edik, deyiladi. Zulqarnayn ham katta bir ishlarni qilib, to'g'on qurish ma'nosida odamlar qoyil qolib, "O, zo'r ishni qilding-ku" deganida, "Haza min rahmati robbi" deganlar. "Men qilganim yo'q, bu Allohning menga bergan rahmati. Alloh rahim qildi, menga muyassar qildi, bo'ldi. Bo'lmasa men bir ojiz bandaman, hech narsa bo'lmas edi. O'sha to'g'on qurilmasida, Ya'juj majuj to'silmasida, boshqa bo'lmasida. Alloh berdi, Allohning rahmati. Mana shu holat hammada bo'lish kerak. Men buni o'zim qildim, ustaligim bilan topdim, uddaburonligim bilan yo'q, Allohning rahmati bu menga. Alloh berdi. Xohlasa menga bermay boshqaga berishi mumkin edi." Ana har bir mu'min musulmon o'ziga yetgan har bir yaxshilikni Allohning rahmati deb qabul qilib olishi kerak bo'ladi. Mana shu tarzda Qur'onda rahmat sifati ulug'langan, buyuklangan bo'lishi bilan birga Rasuli akram alayhissalotu vasallamning muborak sunnatlarida ham bu narsa o'zining munosib o'rnini topgan. Fatima onamiz radhiyallohu anhodan muhaddislarimiz rivoyat qiladilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qachon masjidga kirsalar, salovat aytar edilar. Summa Allohumma ighfirli zunubi vaftahli abwaba rahmatika degan duoni o'qidilar. Masjidga kirganda hamma shuni qilish kerak. Bismillah deb o'ng oyog'ini oldin bosib kirganda ana shu. Allohum mana gunohlarimni mag'firat aylagin va menga rahmat eshiklarini ochgin. O'zingni rahmat eshiklaringni menga ochgin. Masjidning eshigidan kiryapman. Bu bir moddiy eshik.
Lekin menga endi mana shu eshikni tupayligidan o'zingni ma'naviy rahmat eshiklaringni ochgin. Shu eshiklardan men seni rahmat uyinga kiray. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shu duoni qilar ekanlar. Bu duo bizga qolgan. Endi biz shuni qilishimiz kerak. Bu yerdan nima? Rahmat sifati bilan sifatlanmoqchi bo'lgan mu'min musulmon doimiy ravishda Allohdan shu rahmat sifatini berishini so'rab ham turish kerak ekan. Jumladan eng muqaddas joylardan bir joy, Allohning baytlaridan bir bayt masjidga har kirganida shu duoni o'qisin. Allohumma ighfirli zunubi vaftahli abwaba rahmatik. Allohum, mana gunohlarimni kechirgin va menga rahmat eshiklarini ochgin. Demak, har bir narsani so'rab turganidek, yaxshi sifatlarni ham Allohdan yolvarib, iltijo bilan, o'tkinch bilan so'rab turish kerak menda. Alloh o'zi bermasa hech narsa yuzaga chiqmaydi. Xo'p, yana shunga o'xshagan hadislardan aytadigan bo'lsak, Imom Tirmiziy, Imom Ibn Majo va boshqa muhaddislarimiz Usmon ibn Hanif radhiyallohu anhu'dan rivoyat qiladilar. Bir ko'zi ojiz kishi Rasul akram alayhissalotu vassalomning huzurlariga keldi. Ey Allohning rasuli, bir duo qiling, ko'zim ochilsin dedi. Xohlasang duo qilaman. Xohlasang shu bo'yicha qolasan, senga yaxshi bo'ladi dedilar. Ya'ni ikki ixtiyorni birini tanla. Duo qilay, mayli yaxshi bo'lib ketarsan. Lekin shu bo'yicha yurib sabr qilsang, ajring yana ham ko'p bo'ladi dedilar. Shunda haligi odam fad'uhu dedi, duo qiling dedi. Boshqa rivoyatlarda meni yetalab yuruvchi odamim yo'q, masjidga kelishga qiylanib ketdim degan gap ham bor. Duo qiling dedilar. Rasululloh duo qilmadilaru, menga qara dedilar. Sen borib tahorat qilgin. Tahoratni nihoyatda yaxshilab qilgin. So'ngra ikki rakat namoz o'qigin. Namozingni so'ngida quyidagi duoni qilgin. Allohumma as'aluka va atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammad nabiyir rahmah. Ya Muhammad, inni atawajjahu bika ila Rabbi. Allohumma shaffi'hu fiyya degin dedilar. Ya'ni borib tahorat qil. Tahoratni juda ehtimom bilan yaxshilab qil. Ikki rakat namoz o'qi. Namozning so'ngida Allohum, men senga nabiying Muhammad bilan yuzlanaman va so'rayman. U zot rahmat payg'ambaridir. Gap shu yerda. Nabiyur rahma. Bizi maqsadimiz shu yerda. Rahmat payg'ambari bilan so'rayman. Ey Muhammad, men senga Robbimga seni vosita qilib so'ramoqdaman. Hojatimni ravo qilishini, ya'niki ko'zimni ochilishini. Allohim, bu payg'ambarni menga shafoatchi qilgin degan duo o'rgatdilar. Mana shu yerda bu hadisda Rasul akram alayhissalotu vassalom o'zlari o'rgatgan duoda o'zlarini rahmat nabiyisi deb atayaptilar. Rahmat nabiyisi. Rahmat nabiyisi bo'lgandan keyin har bir narsaga rahmatlari ko'rsatilishi kerak. Xo'p, rahmat nabiyisi bor duoni sharofati nima bo'ldi? Usmon ibn Hanif boshqa rivoyatda aytilardiki, hammamiz to'xtab qoldik. Haligi gap bo'ldi, masjid ichida bo'ldi. Haligi ko'zi ojiz odam bordi, tahorat qildi. Tahoratini yaxshilab qildi. Kelib, ikki rakat namoz o'qidi, namozini yaxshilab o'qidi. Namozini oxirida haligi Rasuli akram alayhissalotu vassalom o'rgatgan duolarni o'qidi va ko'zi ochilib o'rnidan turib o'zi yurib chiqib ketdi deydi. Bir masjid odam qarab turdi. Ana Rasuli akram alayhissalotu vassalomni rahmat nabiyisi ekanligi bitta duoda ko'ringan natija. Rasuli akram alayhissalot vassalam o'zlari nihoyatda ko'ngilchan, ko'nglari yumshoq, mehribon
bolajon zotidirlar. Bir guruh sahobalar, jumladan Abdurrahman ibn Auf radhiyallohu anhu bilan birga o'zlarining o'g'illari Ibrohim tarbiya topayotgan xonadonga bordilar. O Ibrohimni ko'rib quchoqlab o'pdilar, quvondilar. Keyin yana bir borsak deydilar sahobalar, Ibrohim jon taslim qilayotgan ekan. Rasululloh go'dakni qo'liga oldilar. Holatni ko'rib ko'zlaridan yosh to'kildi. Ikki ko'zlaridan yosh to'kildi. Rahmat nabiyisini ikki muborak ko'zlaridan yosh to'kilganini ko'rgan Abdurrahmon ibn Auf aytdilarki, Allohning rasuli, siz hamma, ya'ni siz ham bu odam o'lganiga yig'laysizmi degan salbiy ma'nodagi gapni aytdilar. Shunda Rasul akram alayhissalotu vasallam aytdilarki, bu Allohning bandalariga bergan rahmat yig'isi. Norozilik emas, jazo qazo emas, balki rahmat yig'isi keldi. Biz Alloh rozi bo'ladigan narsadan boshqani aytmaymiz. Faqat Alloh rozi bo'lgan narsani aytamiz. Ey Ibrohim, biz seni firoqingdan mahzunmiz, dedilar. Bir kuni Rasul akram alayhissalotu vassalom Sa'd ibn Ubada va boshqa bir guruh sahobalar bilan birga edilar. Bir odam yugurib keldi-da, Allohning rasuli, qizingiz chaqiryapti, o'g'li og'irlashib qopti, degan ma'nodagi gapni aytdi. Rasululloh, mandan qizimga salom aytgin, sabr qilsin, Alloh o'zi bergan, o'zi oladi, degan ma'noni gapirdilar. Bir oz o'tib haligi odam yana yugurib keldi. Qizingiz qasam ichib iltimos qilyapti, bir kelmasalar bo'lmaydi, deyapti, dedilar. Shunda Rasul akram alayhissalotu vassalom o'rnilaridan turdilar. Sahobalar ham birgalashib bordilar. U zot yaqinlashib borishlari bilan bolani olib kelib Rasulullohga qo'llariga tutqizgan edilar. Rivoyatda aytiladiki, pokkillab turgan meshga o'xshab joni chiqay deb turgan edi. Bola demak halqumiga kelib qolgan ekan joni. Shunda Rasul akram alayhissalotu vassalomning ko'zlaridan yosh to'kildi. Sa'd radhiyallohu anhu, Rasululloh siz ham shuni qilasizmi? Degan edilar, bu Allohning rahmati. Allohning rahmati, innama yarhamullohu min ibadihi ruhama, dedilar. Alloh bandalaridan kim rahimli bo'lsa, o'shalarga rahm qiladi, dedilar. Ya'ni nabiralarini jon taslim qilishini ko'rib, ko'zlaridan yosh to'kib rahim ko'rsatdilar. Ana shuni rahim deb atadilar. Bu yog'ida yana Allohning rahmatiga erishish uchun kishilarga rahmli bo'lish zarur ekanligini bayonini ham qilib qo'ydilar. Rasul akram alayhissalotu vasallamni bunga o'xshagan mavqelari nihoyatda ko'p. Bir arabiy keldi-da, nima? Sizlar bolalaringizni o'pasizlarmi? Rahm ko'rsatasizlarmi? Biz unaqa qilmaymiz, dedilar. Dedi. Shunda Rasululloh, Alloh seni qalbingdan rahmatni sug'urib olib qo'ygan bo'lsa, men nima qilay, dedi. Ya'ni mayda bolalarga rahm ko'rsatmaslik, ularni erkalamaslik, ularga shafqat qilmaslikni Alloh qalbidan rahmatni sug'urib olib qo'yish deb atadilar. Rasul akram alayhissalotu vassalom Aqra ibn Habis deb atalgan bir qabila boshlig'i bilan o'tirgan edilar. Imomi Hasan keldilar. Rasul akram bolajon zot edilar. Imomi Hasanni quchoqladilar, o'pib erkaladilar. Shunda haligi Aqra ibn Habis degan qabila boshlig'i, "Mani 10 ta bolam bor, hali hanuz birortasini o'pganim yo'q." Shunda Rasululloh aytdilarki, "Man lam yarham la yurham." Kim rahm qilmasa rahm ko'rmaydi. Boshqa bir hadisda "Irham man fi al-ardi yarhamka man fi as-samai." Sen yerdagi zotga, yerdagi bandalarga rahm qilgin,
senga Alloh o'zi rahm qiladi osmondagi Alloh deyilgan. Mana shu gaplarning hammasi mo'min musulmonlar nabiylaridan o'rnak oladigan bo'lsalar, hamma yoq rahm shafqatga to'lib ketishi. Butun olam faqat rahm shafqat bilan muomala qilishi mumkinligini ko'rsatadi. Rasul akram alayhisolatu vasallam boshqa bir hadislarida marhamat qilib aytadilar. Man lam yarham sagirana va lam yuqqir kabirana va lam ya'rif haqqo alimina falaysa minna. Kim kichiklarimizga rahm qilmasa, kattalarimizni ulug'lamasa, olimlarimizni haqqini bilmasa bizdan emasdir. Kattalar kichiklarga rahmli bo'lishi musulmon ummatining siymosidir. Ushbu hadisga mudoan kim kichiklarga rahm qilmasa, ummatdan emas. Kattalarni ehtirom qilish musulmon ummatining siymosidir. Boshqalardan ajrab turadigan buyuk belgisidir. Ana kim kattalarning hurmatini qilmasa, ularni behurmat qilsa, haqoratlasa, boshqa qilsa, ana ummatni safidan chiqish xavfi bor. Olimlarni haqqini bilish, ularni anbiyolarini merosxo'ri deb ulug'lash, e'zozlash, hurmatlash musulmon ummatining buyuk siymosidir. Dunyoda hech bir xalq musulmon xalqi kabi o'zining olimlarini e'zozlab, ulug'lab, hurmatini qilib, aytganida yurib, demak, najot topgan ummat yo'q. Ana olimlarni hurmatlamagan, olimlarni haqorat qilgan, olimlarni haqqini bilmaganlar ham ummatlik safidan chiqish xavfi, xatari aslida qoladilar. Alloh taolo bunday holatlardan o'zi asragan bo'lsin. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda Rasul akram alayhissalotu vassalomning sahobalarini sifatlaganda ham o'zaro bir-birlariga rahm qilishlarini eng buyuk siymolardan deb keltirgan. Auzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Muhammadun rasululloh. Vallazina ma'ahu ashiddau alal kuffar ruhamau bainahum. Muhammad Allohning rasulidir. U bilan birga bo'lganlar esa udur budur o'zaro bir-birlariga rahmlidirlar. Ya'ni sahobai kiromlar doim bir-birlariga rahmli bo'lishgan. Shafqatli bo'lishgan. O'zini qo'yib birodarini, demak, hojatini chiqarish, uniga rahm ko'rsatish, shafqat ko'rsatish va namunalarini butun dunyoga ko'rsatganlar. O'tgan oyatlar, hadis-i shariflardan xulosa chiqarib oladigan bo'lsak, kim rahmat sifati bilan sifatlanadigan bo'lsa, bu dunyoyu oxiratni buyuk maqomlarini sohibi bo'lar ekan. Kim rahmat sifati bilan sifatlangan bo'lsa, Allohga mahbub bo'lar ekan. Jannatdan joy olar ekan. Jannatni oliy maqomlarida bo'lar ekan. Kim rahmat sifati bilan sifatlansa, bu dunyoda odamlar uni yaxshi ko'rar ekan, uni ehtirom qilar ekan, yuksaklarga ko'tarar ekan. Rahm sifati demak, insonni yetuk bir inson bo'lishi, Allohning muhabbatini qozonishi, Allohning bandalarini muhabbatini qozonishi kabi ulug' maqomlarga ko'tarar ekan. Ana siz bilan biz Allohning bandalari, Muhammad alayhisalomning ummatlari ushbu rahim sifatidan o'zimizni, nasibamizni olish harakatida bo'lishimiz kerak. Buning uchun doimo rahim sifatining eng ulug' sohibi Alloh ekanini unutmasligimiz kerak. Buning uchun Rasul akram alayhisolatu vasallam rahmat nabiyisi ekanliklarini eslab, ularni bu sifatlaridan o'zimizga o'rnak olish harakatida bo'lishimiz va o'zaro bir-birimiz bilan rahimli bo'lishimiz, bir-birimizga rahm shafqat ko'rsatishimiz, butun dunyo, jamoat olami, hayvonot olami, nabotat olami hammasiga faqat rahmlik, rahm ko'rsatish ishlarini oldinga surish bilan muomalada bo'lishimiz kerak. Ana shunda inshaalloh juda ulug' bir maqomga erishgan bo'lamiz va juda katta bir, demak, martabalarga sazovor bo'lamiz. Alloh subhanahu va taoloning go'zal ismlaridan biri salomdir. Allohga nisbat berilgan salomdan murod
nuqsonlardan salomatlik. Ya'ni Alloh taoloning barcha nuqsonlardan salomatligi va bandalarga tinchlik, xotirjamlik, salomatlik in'om qilishi tushuniladi.